Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga Shaytanat filmidagi Jamshid obrazi bilan barchamizga tanish bo'lgan aktyor Ahmad Berdimurodov haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Ahmad Berdimurodov 1969-yil 8-mart sanasida Qoraqalpog'istonning Beruniy tumanida tug'ilgan. U oilada 4 qiz va 4 o'g'ilning 6-chisi hisoblanadi. Ahmad Berdimurodov o'rta maktabni tamomlagandan keyin Lomonosov nomidagi Moskva davlat universitetiga o'qishga kirgan. Keyinroq o'qishni Toshkent davlat yuridik oliygohiga ko'chirgan. O'qishni yakunlagach, Toshkent shahar prokuraturasida tergovchi lavozimida ishlay boshlagan. Ushbu sohada ishlab yurgan vaqtda u tasodifan kinorejissyorlar e'tiboriga tushgan. Hamda 1997-yilda ilk marotaba Tartib nomli serialda bosh qahramon rolini ijro etgan. Oradan 1 yil o'tib, o'sha mashhur Shaytanat serialida suratga tushgan. Haydar akamni. Jamshid obrazi unga katta mashhurlik olib kelgan. Haligacha ko'p tomoshabinlar ushbu aktyorni Jamshid ismi bilan tanishadi. Aktyor o'z faoliyati davomida ushbu serialdan tashqari bugungacha yana Makrli dunyo, Panoh, Sevgi Nadir, Qalbi mo'g'risi va Mehmonxona 2 kabi o'nlab o'zbek filmlarida ishtirok etgan. Ahmad Berdimurodov aktyorlikdan tashqari sportning taekvondo turi bilan ham muntazam shug'ullangan. Hamda 2000-yilda ushbu sport turi bo'yicha jahon chempionligini qo'lga kiritgan. Ushbu aktyor 2012-yilda Green Card asosida AQShga borib, Nyu-York shahrida yashay boshlagan. Ushbu shaharda 2 yil yashagan va 2014-yilda Los-Anjelesga ko'chib o'tgan. Bu shaharga kelgach, aktyorlik va rejissyorlik kurslarida tahsil olgan. 2015-yil sentyabr oyida Ahmad Berdimurodov Gollivud kinoaktyorlar gildiyasi a'zoligiga qabul qilingan. Aktyor Gollivuddagi faoliyati davomida hozirgacha biz bilgan mashhur kinokompaniyalar tomonidan suratga olingan ko'plab film va seriallarda ishtirok etgan. Bundan tashqari u mashhur Oscar mukofotini topshirish marosimlarida qo'riqlash agentligi xodimi sifatida Oscar haykalchalarini qo'riqlash jarayonida ham bir necha bor ishtirok etgan. Bugungi kunda Ahmad Berdimurodov 50 yoshdan oshgan bo'lib, bir o'g'il va 2 qiz farzandi bor. Uning farzandlari va ayoli O'zbekistonda yashaydi. Aktyorning o'zi esa AQShning Kaliforniya shtatidagi Beverly Hills shahrida istiqomat qiladi. Sizlarga aytmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizni kuzatishni davom eting va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan boxabar bo'ling.